Eng yomoni, behuda narsa bilan band bo'lgan kishidan Olloh yuz o'giradi. Undan ham aniqrog'i deydilar, inson agar o'zi uchun ahamiyatsiz bo'lgan behuda narsalar bilan band bo'lsa, bu Olloh undan yuz o'girganining belgisi hisoblanadi. Abu Ubayda Hasani Basriydan rivoyat qiladilar. U kishi aytadilar: من علامة إعراض الله تعالى عن العبد أن يجعل شغله فيما لا يعنيه خذلانا من الله عز وجل. Alloh subhanahu va taoloning bandadan yuz o'girganining alomati shuki, Olloh uni behuda narsalarga mashg'ul qilib qo'yadi. Nima uchun? Xo'rlash uchun. Behuda narsa bilan band bo'lgan odam xo'rlangan odam. Olloh xor qilgan odam shu odam bo'ladi. Behuda narsa bilan umrini zoya qilsa, undan ortiq xorlik bormi? Olloh bergan umr bilan jannatni, Allohning huzuridagi darajani sotib olish o'rniga birovlarning aybi bilan band bo'lsa, birovlarni muvaffaqiyatiga kuyinish bilan band bo'lsa, behuda narsalar bilan band bo'lsa, umrini zoya ketkizsa, undan ortiq xorlik bormi? Aslida har birimiz olim bo'lishimiz mumkin, har birimiz qori bo'lishimiz mumkin, har birimiz elga, yurtga ulkan xizmat qilishimiz mumkin. Mana shu ichimizda muvaffaqiyat topgan odamlar osmondan tushgan odamlar emas, ichimizdagi odamlar. Kamchiligi yo'q emas, bor. Lekin bizdan ko'ra yutug'idagi muvaffaqiyat shuki, vaqtidan foydalangan shu. Biz nima qilamiz? Bir kosa oshni kutib 5 soat choyxonada o'tiramiz. Ha, bo'pti, 1 soat guring qilsin bo'lsin, bo'ldi, oshni yeb ketish kerak. Telefonga qaraymiz, telefoningizda haligi gruppalarga qo'shib qo'yishadi, gohida chiqarib tugatolmaysiz gruppalarini. Yana haligi behuda gaplar. Palonchini kulib yuborgani, pistonchini yiqilib tushgani, mana shunaqa gaplar. Kimga keragi bor shuni? Bilib qo'yish kerak, oldin ham aytganman. O'zingizni umringizni nima qilsangiz qilyapsiz. Rasvo qilib. Birovnikini zoya qilmang. Muhim, ko'rmasangiz bo'lmaydi deb jo'natadi. Ko'rsangiz hech vaqo yo'q. Ko'rmasam nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Ko'rmasangiz bo'lmaydi degan xabar bo'lsin, dunyomiz, oxiratimizda nimadir xavf haqida bo'lsin. Nimadir yutuq haqida bo'lsin. Mana buni bilib oling. Bu kasallik tarqagan, ehtiyot bo'ling. Marhamat, jo'nating. Lekin birovni yiqilgani, turgani, o'tirgani, pasaygani, tushgani nima keragi bor? Kimga ahamiyat bor uni? Hozir shunaqa bo'lib qoldiki, masalan, blogerlar nimaga rivojlanib ketgan bilasizlarmi? Hozir blogerlik. Odamlarimiz shu blogerlarni tomosha qilib, o'sha bitta odamni hayotiga mingta odam tomoshabin bo'lib, o'zini hayotini unutyapti. Yo noto'g'rimi? Blogerlar ham juda shavvoz. Yotsa ham surat videosini yoqib qo'yaveradi, o'tirsa ham yoqib qo'yaveradi, ovqat yesa ham yoqib qo'yaveradi. Men ovqat yeyotganim kimga keragi bor demaydi. O'ziniki ham zoya, birovnikini ham zoya qiladi vaqtini. Muhtaram azizlar, birovlar bilan band bo'lmang. O'zingiz bilan band bo'ling. Zikringizni qiling, ilmingizni oshiring, Alloh bilan aloqangizni tiklang. Qalbimizdagi qancha illatlar bor, topib tuzating. Qancha oliyjanob axloqlar kasb etilishi kerak. O'qib, o'rganib kasb eting. Va umuman vaqt bo'lmaydi. Juda vaqt, nihoyatda qadrli. Hozir bir narsaga mashg'ul bo'lingda, o'tgan kunlaringizga yig'laysiz, aniq yig'laysiz. Shuning uchun biz bilib qo'yishimiz kerak. Agar biz behuda narsaga umrimizni sarflasak, Alloh o'zi kechirsin, Alloh bizdan yuz o'girgan bo'ladi. Shuning uchun ulamolarning ajoyib gaplari bor. Sen Allohning huzurida maqomingni bilmoqchi bo'lsang, Alloh seni qaysi maqomga qo'yganiga qara. Allohning huzurida maqomingiz qanaqaligini bilmoqchimisiz? Alloh sizga qaysi maqomga qo'yibdi, qanaqa amallarga sizni muvaffaq qilyapti? Shu yodagi Allohning huzuridagi maqomingiz shu. Agar ayb birovlarning aybi bilan aybini topish bilan band bo'lsangiz, Alloh sizni xorlabdi. Birovlarni yutug'ini hisob kitob qilib ichib ezilib yashayotgan bo'lsangiz, Alloh sizni jazolayapti. Odamlar o'ylaydiki, Olloh meni jazolab, mana deydi, men deydi, yaxshi yashayapman, uyim bor, joyim bor, ha, muvaffaqiyatdaman deb o'ylaydi. Olloh o'zidan begona qilib qo'ygani o'zi eng katta xorlik shu o'zi. O'zingizga, oxiratingizga ahamiyatsiz umr sarf qiladigan qilib qo'ysa, undan ortiq xorlik bormi? Agar kim shuni qilsa, tavba qilish kerak. Yo Rob, qayerda xato qildim, kechir, umrimni zoya qilib qo'yibman deyishimiz kerak.